bismillahir rohmanir rohim oqil odam aqli bor odam olloh ne'mat bergan haqiqatlarni tushunsa aql ne'matini uni bir yo'llarga bir usullarga kirgizmasinki o'zi uchun yaratilmagan g'oyaga aqlni kirgizmasin deyapti aqlni yerni obodligiga ishlatsin mana koinotga ishlatsin hayotga ishlatsin taammul qilsin tadabbur qilsin ollohni kitoini rasulini sunnati sallallohu alayhi sallam. va qur'on manhajida manhaj tutsin aql haqiqatini bilishlikda uni makonatini o'zini o'rniga qo'ysin aqlni davrini o'zini o'rniga qo'ysin ya'ni vazifasini ollohni shariatlaridan oldinga qo'ymasin deyapti hech qachon balki shariatga bo'ysunsin hakim shariat mustahkam shariat shariatdan ana shu yo'llanma olsin vahiy nuri bilan nurlansin aqlni ana shunday ozod qiladi xurofot e, bo'lmag'ur e, afsona shunaqa narsalardan shariat aqlni ozod qiladi koinotga nazar olishga deydi mana shunga ishlat deydi mana va taqliddan chiq deydi havo taassubdan chiq deydi shariat aqlga bosh tuqish noo'rin joyga aqlni kirgizishlik ahli kalom qilgandek qilib bu ummatni ana shunday tarqatib firqalagan narsadir narsadirdeapti ummat natijada robbisining kitobidan payg'ambarni sunnatidan yuz o'girgan ana keyin ana shular o'zini ahli ilm deb o'ylaydi aytamizu masalan besh yil haligi padvaldan chiqmay ana shu mantiqni o'rganib chiqadida padvaldan chiqmay quruq qovoq solishni o'rgaib chiqqan u ahli ilman deb bunday qovoq solib turishi o'rganib chiqqan keyin chiqib turib man eyda siz mana qur'ondan hadisdan gapirsangiz sen kim bo'libsan qur'on hadisdan gapirishga men hali deydi yigirma yil padvalda o'qib hali qur'on yetib borganim yo'qmayman deydi illatni ko'ryapsizmi odamlar ham keyin ha rosta deydi bu odam yigirma yildan beri padvaldan chiqmay o'qiydi hali manga kim bo'libdi u to'rt yil besh yil o'qib qur'on sunnatdan gapirishga deydi nima o'qigan ekan mayli padvalda yotib yigirma yil bir qur'on sunnat o'rgangan bo'lsa mayli mantiq o'rgangan padvolda to'g'orga ke kirib ketib yigirma yil mantiq o'rgangan keyin hali ham e'tibor bormagan bu qur'on sunnatga qachon yetib boradi u ana shuni aytyaptida ummatniki mana kitob sunnatdan uzoqlashtirib olgan bu o'qigan kitoblarini qarang o'sha sariq kitoblar chirib ketgan kitoblar ko'p kalom ulamolari ana shunday zulmat ziyo, zulmat qorong'uligida deyapti zulmat qorong'uligida ana shunaqa sarson sargardon bo'lib izg'ib deyapti aqllari hayratga tushib hattoki olloh ularga bir ne'mat berib olloh ularni rushkini ilhom qilgan hayotini oxirida ko'pi allohga tavba qilgan bo'lardi kalomchilarni o'zlari o'zi qilgan ishlariga nadomat chekishgan afsus chekishgan shuncha umrini zoya qilganligiga qiyliqolga ya'ni shunaqangi gap so'zga keyin ana shu yo'lni xatarini ular e'tirof etishgan o'zlari yurgan yo'lni xatarini va qur'on sunnat manhajini saraflarni yo'li ekanligini ular tushunib etishgan deyapti ana shu eng afzal yo'lligini tushunishgan mana uh, bu ulamolardan eng kattalari masalan joyniy deyapti qarang mana ahli kalomchi bo'lgan u kishi ham katta ahli kalomni imomlaridan bo'lgan joyniy u kishi ilmi kalomni hayotini oxirida o'zi yomonlab o'lib ketgan umri bo'yida shu umri kalom bilan shug'ullanib shug'ullanib va ummatga nasihat qilib bundan chetlaninglar degan aytgan u kishi la tanshag'ilu kishibu ilmi, ilmi kalom bilan shug'ullanmanglar degan men bildimki agar shu kalom meni shu hozir yetgan darajamga olib borib qo'yishligini bilganimda edi u bilan shug'ullanmagan bo'lardim degan shuncha haligi darajaga yetib yetib ilm kalomni o'qib oxiri bir hech narsaga erishmadim demoqchida avval shunday bo'lishini bilganimda boshidan ham shu ilm kalomga qadam qo'ymasdim demoqchi chunki gumonga ergashadida odam aqliga ergashgandan keyin olloh esa gumon haqida aytadikigumon hech bir haqni ifoda qilmaydi imom juvayniyni kalomi bu mana s kitobida subuki kitobida keltirilgan yoki mana abu habidul g'azzoliy o'zimizdagi mashhur g'azzoliy bu imom abu hamid hammid g'azzoli hdin kitobini yozgan va boshqa kitoblarni u kishi ham aslida ilmiy kalomchi bo'lgan o'ta ketgan ilmiy kalomchilarni kattalaridan bo'lgan mana shu minorani ichiga kirib g'orda o'shanda minorani ichidan chiqmasdan o'qigan ulamolardan ilmiy kalom o'qigan hop u kishi ham oxiri hayotida salaflar mazhabiga nusrat berib o'tgan salaf solih salaflar deganda mana bugungi kundagi salafiy firqasi nazarda tutilmayapti salaf solihlar sahoba tobiinlar nazarda tutilnyapti oxiri hayotida ana shunga nusrat berib o'tgan aytganlarki imom abu hamid ab salaflar mazhabi haq ekanligiga dalil deyapti uning ziddi bidat deyapti shuni o'zi senga kifoya ya'ni yangi chiqqan deyaptiku oе sahobalar yuqoridagidek inson hayvonmi jismmi arazmi degan gaplarni falsafani mantiqni sahobalar gapirmaganku aniq tan olamizki demak nima edi u bidat shuni o'zi senga kifoya deyapti sarflar saraflar masahabini haqligiga dalil senga sarflarda bu gap yo'q bo'lgan bu yangi chiqqan gap deyapti xurofotlar bidat esa mazammat qilingan va zalolatdir deyapti xususan u dinga burnini tiqsa u yangi chiqqan narsa a bu dinga burnini tiqyaptiku hozir dunyoviy ishingda algebra matematikada ishlataver falzafangni mayli lekin dinga burnini tiqma u u dinga burnini tiqdimi rasululloh hadisda aytganlaridek avorot deganlar rad qilinadi unaqa ish ها بو امام ابو حامد غزالي دي احياء المدين كتاب ده يا احياء العوام كتاب ده كتاب ده, كتاب ده. احياء يا الجام لك الجام العوام من علم الكلام كتاب ده الجام العوام من علم الكلام كتاب ده كتاب ده خب خد علم الكلام ما زال ما تقل لنا هذا غزالي يعني ان الصحابه رضي الله عنهم كانوا محتاجين الى محاجات اليهود والنصارى في اثبات نبوه محمد صلى الله عليه وسلم صحابه هم muhammad alayhissalomni nubvatini isbotlashda yahudiy nasroniylar bilan hujjatlashishlikda ilmi kalomga muhtoj edi to'g'rimi Ya'ni agar qilaman desa ular ham hujjatlashishga muhtoj edi lekin qildimi shuni yoki mana ularda ham dahriylar bor edi oxiratni qayta tirilishni inkor qiladiganlar bor edi sahobalarda ham ular shu sahobalar yoki payg'ambar alayhi vassalom ilmi kalom bilan tortishdimi o'shalarga o'sha hozir ilmi kalomchilar tortishayotgan odamlar o'shanda ham bor edi deyapti g'azolik qarang qanday chiroyli gapiryati lekin ular o'shanda qur'on dalilidan hech narsani ziyoda qilmadiku ko'ring ko'ring mana demak vazifangiz nima sizni hozirgi kunda mana shu tortish tortish deyotganda sizni vazifangiz qur'on oyatini aytib qo'yish rasulullohi hadisini aytib qo'yish tortish emas maqsadi uni maqsadi tortish bo'lsa meni maqsadim tortish emas kim shunday de qo'rqadi deydimi yengillasan deydimi u qiziq emas menga men masan o'zimi vazifamni qilishim kerak meni vazifam nima qur'ondan dalillarni aytib qo'yamn rasul aytib qo'yaman bo'ldi o'zini vazifasini bilmagan odamgana shu oxiri o'zini haqligini isbotlash uchun tortishaveradi sahobalar shunday qilgan deyapti qur'onda hadis aytib qo'ygan bo'ldi yahudiy nasroniylarga ular mana bunaqangi oldi qochdi dengiziga minmagan deyapti to'lqinlariga ya'ni lijaj deganda shu to'lqinlar demoqchi bu haligi ilm kalom to'lqinlariga demoqchi ya'ni majoziy gap ilmi kalom falsafasiga hech qachon ular shunaqangi qilib harakat qilmagan o'zlaricha aqliy qiyoslar qo'yib muqaddimalar qilib ilmi karimdagi gaplarda ular hammasi unday qilmagan sahobalar buning hammasi sababi ular bilishganki fitnalarni qo'zg'aydigan narsa va qur'on daliliga fitnalarni qo'zg'aydigan narsa qur'on daliliga qanoatlanmaydigan kishi va shu tashvishni manbasi hech qachon endi bu odamni boshqa narsa qilich bilan tig'dan boshqa narsa qanoatlantirmasligini ular bilgan deyapti qarang qanday chiroyli gap gapn aytmoqchiki ular bilganki qur'on dalili qanoatlantirmaydigan yani odamni qilichdan boshqa narsa qanoatlantirmaydi sahobaa mana shuni bilgan yana shuning uchun ham qarang oyat aytsangiz qanoatlanmasa u o'zingcha deb turaversa hadis aytsangiz qanoatlanmasa o'zingcha deb turaversa o'shani bo'lib ham o'zizni gapingiz bilan emas o'zingcha demaslik uchun ulamolarni so'zi bilan tafsirlardan olib keltirsangiz ham o'zingcha deb turaversa uni gapi buni gapi deb demak uni qilichdan boshqa narsa qanoatlantirmaydi ollohni kalomiga xo'p demagan odamni tortishib xo'p deditira olaman deb o'ylaysizmi qarangda shu gapni talab qiluvchilarga shu tortishsanglar bo'lmaydimi devchilarga bitta ana shu narsada ollohni kalomiga xo'p bo'ladi bo'ldi demagan odamni meni kalomim yoki boshqa bitta odamni kalomi uni xo'p dedirtira oladimi qilolmaydi qilaolmaydi deganda anavi qo'ltig'iga shayton battar so'purkaydi uni ana sen zo'r ekansan qilaolmaydi qilaolmaydi deydi yraver shunaqa qilib qo'lqinga so'purka qilmayi qilolmaydi deb jahannamga ketasan olmaydi qilolmaydi olmaydi deb sahobalar mana shuni tushungan bunga qilishdan boshqa narsa bas kelmaydi buni chopish kerak uni u tushunmaydi chunkia deyapti chunki ollohni bayonidan keyin yana qanday bayon qilamiz biz boshqa oyatdan keyin hadisdan keyin yana qanday undan ortiq bayon qilib bo'ladi bo'lmaydi undan ortiq bayonni ular bo'lsa men hozir qilaman degan kishiga o'xshaydi tortishamanda men hozir ana shu ilmi kalom bilan u yoqdan bu yoqdan kelib pasafa qilib baqir chaqir qilib ana shunda men qilaman deb o'ylaydi qur'on hadisni hech kim tushunmaydi olimlar tushunadi deb o'ylaydi qarangda ana shu qur'on va hadis fasohatiga tana mana shu narsa tana qur'on va hadis fasohatiga ya'ni tushunmaydi hamma masalan qarang men bir gap gapirsam uni to'qson foiz odam tushunmasa demak bu meni nima bilan dalolat bo'ladi meni gapni o'quvsizligimdan dalolat bo'ladi qanaqa odamsan sen bir gapni gapirsang to'qson foiz odam tushunmaydi uni deydi demak meni haligi ta'birda ojizligimdan bo'ladi meni gapimni to'qson foiz odam tushunmasligi ular naoz bilan qur'on sunnat mana shunga o'xshatrib qo'yadi qur'on sunnat manashunga o'xhatib qo'yadi yani falsafachilar yoq buni tushunib b'lmaydi qur'on sunnat nima qilish kerak desa unin uchun bir sakson yil da mantiq o'qish kerak ekan bir to'qson foiz odam qur'on sunnat tushunmaydi deydi shu darajadaki hattoki bugun odam qolmagan qur'on sunnatdan tushunishga aytyapmizku imom shofiy abu hanifa molik shofiy va hokazo ana shunga o'xshagan ulamolargina tushunar ekan boshqa odam tushunmaydi qur'on sunati deyd bu ollohni kalomini rasulini kalomini fasohatini inkor qilish bo'lib qoladi bu narsa hop mana yuqoridagi gap imom shofiyni imom abu homid g'azzoliyni gaplari edi ya'ni shuning uchun ham aytyaptiki xato manhaj bu aqlni ustun qo'yish aqldan ana shu narsa ko'p fasod natijalarga olib kelgan yani. o'z o'zidan ummatni firqalanishligiga manhaj ixtilof bo'lishligiga tasavvurlar ixtilof bo'lishligiga o'lchovlar e'tiqodlar buzilib ketishligiga olib kelgan hammasi mana shu narsa ummatni birligigakeyin ta'sir qilgan ummatni parchalanishligiga hissa qo'shgan uni tarqalishligiga firqa paydo bo'lishligiga va ummat zaiflashishligiga ummatni haybati ketishligiga uni mulki ketishligiga saltanat ketishligiga sabab bo'lgan mana o'zimizda ham sssr ruslar bosib kelganda choyxonada o'tirib olib mana shunaqa qilib musahabni orqadan oldinga tortadimi oldindan orqaga tortib yuvadimi deb ixtilob qilayotgan bo'lgan chollar rus bosib kelgan bu yoqdan kim qayerdagi narsalarga tortishib yotishgan hattoki bugungi kunda o'sha haqida yozilgan asarlar o'sha haqida ishlangan filmlar mana shu narsalarni ko'rsatib beryaptiki odamlar nimalarda tortishib yurganligini din deb kim qayerdagi mayda chuyda narsalarda tortishib talashib yurishgan u yerda kofir bosib kelyapti man shuing uchun ham aslida shar'an bu yomonlik bunday qaraganda lekin qadaran yaxshilikki mo'g'ullar mana bu bog'dodga kelgan paytda ular bog'dod kutubxonasini hammasini yoqib kitoblarni daryoga oqizib yuborishgan shar'an yomonlik bu uni ichida chunki yaxshisi ham yomoni ham kitoblar yo'q bo'lib ketgan katta katta qimmatbaho asarlar lekin qadaran bir hisobga yaxshilik shu narsa mo'minga aytgan hech qanday musibat yomonlik emas deganlar deganlaridek bu narsa bitta katta yaxshilik bo'lgan hamma ana shu ilmi karomlarni oqizib yuborgan o'sha mo'g'illar o'shanda daryoga yoqib yorgan kitoblarni hammasini to'g'ri yana takror aytyapmiz uni ichida katta katta qimmatbaho tillaga teng asarlar ham yo'qolib ketgan lekin alhamdulillah qur'on yo'qolib ketmagan turibdi mana hech inshaalloh haligi jahannamga ketadigan darajada g'ofil qolib ketmagan ummat yetadi hali ham borini ham o'rgansak ham ya'ni alhamdulillah olloh o'shanda ana shu bir yahudiy bo'g'ullarni o'sha ustun qilib ummatni ustiga shu yoqib yuborgan bizga ssr bosib yuborishligini sabablaridan biri mana shu va o'sha ham qadaran olganda bir yaxshilik shar'an yomonlik bo'lsa ham qadaran yaxshilik u narsa nima esr bosib olib bizni mana shunaqangi yo'q qilib yuborgan kitob kitoblarni hammasini qolmay ketgan a shuguchun haligi sandiqqa ko'mib qo'ygan kitobini olib chiqadiyu bir ikkiala hozirgi kunda bobom bobosidan qolib ketgan deb chirib ketgan sariq kitobni ko'tarib chiqadi qarang qimmatbaho kitob bo'lsa kerak deb bunday o'qisangiz ko'rganmizda qanchasini o'sha falsafa kitob bo'ladi ey alhamdulillah shularni yoqib yuborgan ekan ssr deysiz yoki odamlar o'sha qo'rqib o'sha kitob chiqadi o'yingdan deyishlikdan ko'mib yuborgan ko'milib chirib ketgan yo'q bo'lib ketgan mana birorta bir oyat topolmaysiz ichida birorta bir hadis top olmaysiz qurqqa gap so'z to'la ya'ni diniy kitob deb odamlar bechoralar ko'tarib yurganda o'sha vaqtda o'shani katta bir ollohni qadariy ne'mati bu ummatga ummatni tozalab tashlagan ya'ni bugungi kunda ham mana shu ham takrorlanyapti ummat chunki bugungi kunda ham o'zicha texnika tarqalgandan boshqa tarqalgandan oson bo'lib qoldi hamma narsani ko'tarib yurish hamma yoqda kitob ha bo'lgan ham bo'lmagan ham mana hozirgi kunda qarasangiz mana urush bo'layotgan yurtlarda u yo'q bo'lyapti mana shu narsalar hammasi yana kitob o'zi qiyin topishlik internet degan narsani topishlik qiyin endi mana kallada ko'tarilgan qur'on sunnatgina qoladi kallada ko'tarilgan qur'on sunnatgina qoladi falsafa qolmaydi qiriladi u endi bunda to'g'ri katta katta yaxshiliklar meroslar yo'q bo'lib ketadi lekin iloji yo'q tozalanish uchun iloji yo'q shunaqa bo'ladi ya'ni ummatdan shunday qilib qisqasi haybati mulki sultoni ketgan deyapti ilmi karom bilan shug'ullanib shuning uchun ham biz o'ylaymizki kalomiy madrasalarga kurashish kerak falsafa tortishuvlarga kurashish kerak odamlarni kitob sunnati lozim tutishga chaqirish kerak mana bu tamkinning sabablaridan deyapti